bo'lsang kim yig'laydi? 68-chi bob. Yoningda bosh maqsadlaring yozilgan kartochka olib yur. Men bir emas, bir necha marotaba katta muvaffaqiyatlarga erishgan atoqli odamlar yonida bo'sh vaqtlarida yana bir bor qarab, xotiralarida yangilash uchun hayotdagi bosh maqsadlari yozilgan kichik kartochkalarni olib yurishini ko'rdim. Kartochkalarda bosh maqsadlar bilan bir qatorda ularga erishish muddatlari yozilgan. Shu xolos. Hamisha shaxsiy, kasbiy va ma'naviy hayotingizdagi bosh maqsadlaringizni o'zingizga eslatib turish odatini shakllantirish oqillik va bama'nilikdir. Montaigne aytganidek, inson zotining eng buyuk va olijanob yutug'i maqsad sari intilib yashashdir. U hayotning asosiy hikmatini qanchalar siqiq holda ifodalagan. Shunga qaramasdan ko'pchilik hayotini bayni bu armiyaning katta o'quv mashg'ulotlariday beparvo o'tkazadi. Kunlarini ayni damda muhim tuyuladigan, biroq hayotining umumiy sxemasida arzimagan ermakka aylanadigan faoliyatga sarflaydi. Men avvalroq bir kitobimda yozganimdek, hammasini birdaniga amalga oshirib tashlamoqchi bo'lgan odam oxir-oqibat hech narsaga erisha olmaydi. Agar sizda maqsadlaringiz bitilgan kartochka bo'lsa va uni kun mobaynida 3-4 marta o'qib tursangiz, bu aslida nimalarni bosh masala sifatida ko'rishingizni unutmasligingizga sabab bo'ladi. Bu sizda maqsadlaringiz sari yaqinlashtiradigan ishlarga diqqatingizni jalb etish, boshqa mayda-chuyda yumushlarga yo'q deb javob berish, juda zarur bo'lgan o'zingizni o'zingiz nazorat qilish odatini shakllantiradi. Hayotingizga sobit qadamlik va intiluvchanlik baxshida etadi. So'zlarimga ishoning. Agar siz faqat asosiy maqsadlarga intilib yashasangiz, oxir-oqibat albatta baxtga erishasiz.